Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga ajoyib bir mashqni taqdim etamiz. Agar siz har kuni suratdagi kabi 2 daqiqa davomida qimirlamay tursangiz, quyidagilarga erishishingiz mumkin. Demak, qorin ichkariga tortiladi va tekislanadi. Yelka va ko'kraklar ochiladi va qat tik tutiladi. Umurtqa va bel mushaklari cho'ziladi. Qon aylanishi yaxshilanadi. Stress va kayfiyat buzilishi bartaraf bo'ladi. Uyqusizlik ortga chekinadi. O'z-o'zingizga bo'lgan ishonch ortadi. Qisqa va londa ma'lumot, ammo 2 daqiqagina vaqtingizni ajratsangiz, bir nechta kasalliklardan forig' bo'lasiz. Albatta, ushbu mashqni takrorlab ko'rasiz degan umiddamiz. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.